Dehqonobod tumani Qashqadaryo viloyatining hududi jihatidan eng katta tumani bo'lib, shimoliy g'arbda G'uzor, shimoliy sharqda Qamashi tumani, janubiy sharqda Surxondaryo viloyati, g'arbda Turkmaniston bilan chegaradosh. Bu yerda 162 mingga yaqin aholi yashaydi. Aholi tarkibi turli millat va elat vakillaridan iborat ekanligi bilan ajralib turadi. Bu hududda turfa madaniyat va qadriyatlar gullab yashnamoqda. Bag'rikenglik, millatlar aro totuvlik va hamjihatlik uyg'unlashib ketgan. Tumanning yashil adirlari bag'rlarida joylashgan, bahor nafasi har yonda bo'y ko'rsatayotgan, o'z nomiga monand Obod mahallasida tashkil etilgan madaniy tadbir buning yana bir ifodasi bo'ldi. Millatlar aro do'stlik bayramiga tumanning Bozortepa, Duob, Do'stlik, Chashmai Imron, Chilgaz, Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'inlaridagi aholi va turli millat va elat vakillari ishtirok etishdi. Ular bahorga yetkazganiga, Navruz bilan yuzlashganiga, yurtimizning tinch va farovonligiga shukronalar aytib, do'stlik tadbirini ko'tarinkilik bilan nishonladilar. Kuy-qo'shiqlarda ona vatanga bo'lgan muhabbat, qardosh xalqlarga bo'lgan hurmat tuyg'ulari o'z ifodasini topdi. Ayni vaqtda Dehqonobod tumanida 14 xil millat vakillari istiqomat qilishadi. Ularning aksariyatini, ya'ni 34%ni tojik millatidagilar tashkil etadi. Bundan tashqari, millat va elatlar shu darajada hamjihat bo'lib yashashadiki, ularni ajratish ham qiyin, to'g'rimi? O'zbekistonimiz millati qadrlangan yurt desak mubolag'a bo'lmaydi. Bizning Dehqonobod tumanimizda 160 mingdan ziyod aholi yashaydi. 14 ta millat vakillari istiqomat qiladi. Bu 14 ta millat vakillarining 34%ni asosan tojiklar tashkil qiladi. Shunchalik xudoanda bo'lib bir oiladay bo'lib ketganki, bular urf-odatlari, milliy qadriyatlari hammasi bir joyda uyg'unlashib ketgan. Ma'lumotlarga qaraganda tumandagi 12 ta mahalla kovrak yetishtirish bo'yicha ixtisoslashtirilgan va to'liq bandligi ta'minlangan ekan. Ushbu tajriba boshqalarda ham amalashtirilmoqdami? Xuddi shunday hozirgi kungacha shu 12 ta mahallamizda kovrak o'simligini xonakilashtirish tadbiri keng joriy etilgan. Bu 12 ta mahallada hammasi albatta ijobiy natijalarga erishildi va boshqa mahallalarda ham bu tajribani qo'llash amaliyoti olib borilmoqda. Ta'kidlash joizki, so'nggi yillarda davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri jamiyatda millatlar aro totuvlik va bag'rikenglikni ta'minlash, ko'p millatli katta yagona oila tuyg'usini mustahkamlash, yoshlarni milliy va umum insoniy qadriyatlarga hurmat bilan qarash ruhida tarbiyalashga yo'naltirilgan keng miqyosdagi ishlar amalga oshirildi. Bugungi kunda mamlakatimizda yashab kelayotgan turli millat va elat vakillari O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi va qonunlari taqdim etgan teng huquq va imkoniyatlardan foydalanib, turli tarmoqlarda samarali mehnat qilib, vatanimizning gullab yashnashi va uning mustaqilligini mustahkamlashga, respublikaning xalqaro maydondagi obro'-e'tibori va imijini oshirishga munosib hissa qo'shib kelmoqda. Barno Bozorova ham asli millati tojik bo'lsa-da, o'zbek milliy hunarmandchiligini rivojlantirish yo'lida mehnat qilib kelayotgan qo'li-gul hunarmandlardan biri. Hozirda 100 ga yaqin shogirdlarning ustozi bo'lgan tadbirkor ayol tojik va o'zbek milliy an'ana va urf-odatlari timsollarini o'z mahsulotlarida aks ettirib, qadriyatlarimiz umrboqiyligini ta'minlashda davom etmoqda. O'zbek tojiklarimiz bilan qarindosh urug'imiz, xudo andamiz. Shunchalik o'zimizni do'stligimiz abadiyki, hattoki o'zimni tojikligimni ham unutib qo'yaman. Meni kelinim ham tojik, qizim tojiklarga tushgan. Gullab yashnayapmiz O'zbekistonimizda. Hech qachon O'zbekistonimizda hech nimaga almashtirmaymiz. Qanday tinch, farovon yashayapmiz. Hamma narsamiz yetarli. Xudzarda O'zbekistonimizga juda ham havas qiladi Tojikistonda qarindoshlarimiz. Ular bilan fikrlashamiz, ular bilan bordi keldimiz bor. Prezidentimizga bundan ham yana rahmat deyman. Mana shunday ayollarimizga tadbirkorlik uchun sharoitlar yaratib bergani uchun, imkoniyatlar yaratib bergani uchun juda kattadan katta rahmatlar aytaman. Tuman hududidagi tojik millati vakillari xalqimiz bilan uzoq yillardan buyon teng huquqlar asosida umrguzaronlik qilib keladi. Ular vatan yagona, vatan bittadir degan ezgu g'oya atrofida birlashib, o'zlari yashayotgan va kelajagini usiz tasavvur eta olmaydigan mamlakat O'zbekiston taraqqiyoti yo'lida jonbozlik ko'rsatmoqda. O'zbek tojik azaldan, qadim-qadimdan bir-biri bilan xudo-xudoanda, do'stu birodar, to'ydosh, marakadosh bo'lib kelmoqda. Tojikiston Respublikasi bilan O'zbekiston Respublikasining hozir yo'li hammasiga ochiq. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon
O'zbekiston prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni bordi kelsa juda ham qalin. Bular qishloq xo'jalik sohasi, tadbirkorlik sohasi, biznes sohasi va hamma sohaga bir-biri bilan maslakdosh, maslahatdoshdir. Mana shularga bizning xalqimiz juda katta shodiyona bilan kutib oladi. Tojik va o'zbek qarang, bayrami ham, dini ham, xo'p, urf-odati ham bir-biriga yaqin. Mana hammasi qarang, bir-biri bilan qadrdon, qardosh, ulug' xalqlar sanaladi. Millatim tojik bo'lgani uchun millatimdan faxrlanaman, lekin O'zbekistonga aylanay. O'zbekiston porlayversin, yashnayversin. O'zbekiston prezidentiga va O'zbekiston xalqiga ko'z tegmasin deyman. Hozirda tumanda bitta Tojik milliy madaniyat markazi faoliyat yuritadi. 26 ta maktabda darslar tojik tilida olib boriladi. Bayram tadbirida ushbu maktablarda o'qiyotgan o'quvchilar o'zlarining kurash borasidagi mahoratini namoyish etdilar. Shaxmat va shashka o'yinlari tashkil etildi. Bolalar o'z ijodiga tegishli ko'rgazmalarni namoyish etib, bu yurtning farzandlari nechog'lik iqtidorli va izlanuvchan ekanligini namoyish etdi. Do'stona aziz, mana imroz yurtda mo'ba chiroyli bayram shuda istodas. Men azim fursat foydalanmishkarda hamma ota-ona bayram katta muborakbod meykunan. O'zbekistonga tug'ilganman, millatim tojik, ham tojik tilini bilaman, ham o'zbek tilini. Mana shunday chiroyli yurtda yashayotganimdan juda mamnunman. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 19 mart sanasida umummilliy totuvlik va xorijdagi vatandoshlar bilan aloqalarni mustahkamlashni yangi bosqichga olib chiqishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Farmonga ko'ra, millatlararo munosabatlarni uyg'unlashtirish, jamiyatda do'stlik, o'zaro hamjihatlik, bag'rikenglik va birdamlikni mustahkamlash orqali yagona fuqaroviy o'zlikni shakllantirish belgilandi. Ayni maqsadlarni amalga oshirishda bu kabi do'stlik bayramlari va do'stlik bog'i tashkil etish tashabbuslarining ahamiyati kattadir. Shu kuni turli millat vakillari jam bo'lishib, millatlararo totuvlik rishtalari yanada bardavom bo'lishini tilab, ezgu niyatlar bilan yerga daraxt ko'chatlarini ekishdi. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, Dehqonobod tumani qir-adirlari so'nggi yillarda keng o'zlashtirilmoqda va bog' o'rog'iga aylantirilmoqda. Biz turgan ushbu bog' 7 gektarda tashkil etilgan va 2000 dan ortiq olma daraxti ekilgan va do'stlik bog'ini tashkil etish tashabbusi doirasida ushbu bog' yanada kengaytirilmoqda. Aytingchi, Ergash aka, ushbu bog'ga yana qancha mevali daraxtlar ekish rejalashtirilgan? Yana 3000 dan ziyod daraxt ekaman. Mevali daraxtlar yana atroflariga ham yana 4000-5000 manzarali daraxtlar ekamizda. Men 15 gektargacha yetkazish niyatim bor kelajakda. Do'stlik bog'i tashabbusi bilan bu yerda qanday novdalar ekildi? Novdalardan bizda Krepson olma, Semirinka, keyin Oqsoy navli, Golden navli olmalar ekilgan. Keyin o'rik daraxtlari ham ekilgan. Gilos ekyapmiz. 500 ta gilos ekkanman. Aytish kerakki, bugungi kunda daraxt ekish nafaqat bog'bonlarning va mehnatkashlarning, balkim Yashil makon loyihasi doirasida har bir kishining vazifasiga aylandi, to'g'rimi? Vazifasiga aylangan. Mahallamizda mana shunaqangi yashil makon uchun mevali, mevasiz ko'chatlar ekilyapti. Hozir olib borayotgan prezidentimizning oqilona siyosatlaridan, dasturlaridan bizlar juda minnatdormiz. Prezidentimizning uzoqni ko'zlab olib borayotgan tashqi siyosati samarasida bugun xorij mamlakatlari o'rtasida ko'p qirrali hamkorlik va o'zaro do'stona aloqalar yanada yuqori pog'onaga ko'tarilmoqda. Ayniqsa, O'zbekiston-Tojikiston munosabatlari strategik sheriklik darajasiga yetganligi hududda yashayotgan tojik millatiga mansub aholini chandon quvontirmoqda. Ular ikki mamlakat o'rtasidagi har bir uchrashuvlar va bitimlarni katta qiziqish bilan kuzatadi. O'zaro do'stlik va hamkorlik aloqalarini rivojlanishini qo'llab-quvvatlaydi. Davlatimiz tomonidan o'z hududida yashovchi turli millat va elatlarning tili, urf-odati va an'analariga hurmat bilan munosabatda bo'layotganligi, ularni rivojlantirish uchun shart-sharoit yaratayotganligi insonlar qalbida, yuz ko'zidagi quvonch va shodliklarda o'z aksini topmoqda. Zero tinch va farovon yurtga bayramlar yarashadi.